Nima qilyapsan? Ko'rdingmi? Tushchi mashinadan. Uy nafaqat yashash joyi, balki daromad keltirishi mumkin bo'lgan kuchli aktivlardan biri ekanligini bilarmidingiz? Agar siz uyni faqat yashash uchun xarid qilsangiz, unda bu videoni aniq oxirigacha ko'rishingiz kerak. Chunki uy faqat yashash joyi emas, balki eng daromadli aktiv. Mening uyim loyihalari buni amalda isbotlab kelmoqda. Temur Malik va Yunusoboddagi loyihalarimiz belgilangan vaqtda muammosiz topshirilgan. Hozirda esa mening uyim Choshtepa qurilishi olib borilmoqda. Qurilishda sifatli materiallardan foydalanib, har bir bosqich qat'iy nazorat ostiga olingan. Yana bir muhim jihat bu joylashuv. Loyiha qulay joylashgan bo'lib, yon atrofda Yujniy vokzal, Choshtepa metrosi, 4-avtobus saroyi, avtosalonlar, masjid va o'zgarish ko'prigi bor. Natijada esa bunday uylar vaqt o'tib arzonlashmaydi, aksincha qiymatini saqlaydi va oshirib boradi. Hozir investorlar uchun maxsus taklif mavjud. Agar 100% to'lov qilsangiz, xonadon ta'miri sovg'aga qilib beriladi. Bugun to'g'ri qaror qabul qilasiz, ertaga bu uy sizga daromad olib keladi. Uylar soni tugab qolmasidan hoziroq biz bilan bog'laning yoki izohlarda aktiv so'zini yozib qoldiring va biz siz bilan tez orada bog'lanamiz.